Namanganda eng trenddagi tandir lavashni yegani Mubashir lavashga keldim. Jigar, yuring, yeb ko'ramiz. Mubashir aka, O, singiljonim. Tandir lavashni zo'r qilib tayyorlab beringchi. Bo'ldi. Zo'rlab tayyorlab beramiz, singiljonim. Tandir lavashni hayotimda yemagandim. Hozir yeb ko'raman. Yoqimli ishtaha, singiljonim. Chipsi ham bor ekan. Bismillah. Yomon sochishni ekan. Nimaga trend desam, rostdan ham shirin ekanda. Go'shti yomon ham ko'p ekan. Agar yeb ko'rmagan bo'lsangiz, albatta kelib yeb ko'ring. Jigar, adresni tushuntirib yuboring. Do'stlar, adresimiz Namangan shahri, Go'zal dahasi, Go'zal Kulchono yonida. Mubashshir lavash. Bemalol kelishingiz mumkin. Har doimdek sizdan bitta like и подписка.